Siz moliyaviy qiyin ahvoldamisiz? Uyda o'tirib, o'z xarajatlaringizga ham mablag' topolmayapsizmi? Marhamat, biz sizga shunday imkoniyatlarni beramiz. To'g'ri eshitdingiz. Endilikda siz uyda o'tirib, kuniga 2-3 soat vaqtingizni internetga sarflagan holda millionlar sohibasi bo'lishingiz, tekinga dunyo bo'ylab sayohat qilishingiz hamda mutlaqo bepul bo'lgan umra safariga ikkita yo'llanmani qo'lga kiritishingiz mumkin. Bular sizga qiziq bo'lsa, marhamat, men bilan bog'laning, batafsil ma'lumot beraman. Siz moliyaviy qiyin ahvoldamisiz? Uyda o'tirib, o'z xarajatlaringizga ham mablag' topolmayapsizmi? Marhamat, biz sizga shunday imkoniyatlarni beramiz. To'g'ri eshitdingiz. Endilikda siz uyda o'tirib, kuniga 2-3 soat vaqtingizni internetga sarflagan holda millionlar sohibasi bo'lishingiz, tekinga dunyo bo'ylab sayohat qilishingiz hamda mutlaqo bepul bo'lgan umra safariga ikkita yo'llanmani qo'lga kiritishingiz mumkin. Bular sizga qiziq bo'lsa, marhamat, men bilan bog'laning, batafsil ma'lumot beraman.